Assalomu alaykum do'stlar. Money Club kanaliga xush kelibsiz. Xo'sh akala, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda Free LTC saytidan navbatdagi ishlagan pulimizni chiqarib olib ko'ramiz do'stlar. Bu saytning qanaqa sayt ekanligini bilmaydiganlar uchun qisqacha tushuntirib o'taman. Bu saytda biz sarmoyasiz Litecoin kriptovalyutasini ishlashimiz mumkin bo'ladi. Bizdan talab qilinadigan narsa saytdan ro'yxatdan o'tib Ready to claim degan bo'limga kiramiz har soatda bir marta va mana bu joyda captcha chiqadi. E'tibor beringlar, mana shu captchani teramiz bu yerga. Mana. Va bu yerda claim degan tugma ochiladi. O'zingiz ko'rasiz. Mana 2 1 bo'ldi. Mana ready to claim. Ustiga bir marta bosamiz va mana bizga 250 litoshi berildi do'stlar. Xuddi shu tariqa saytda sarmoyasiz Litecoin ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Keyin saytda games bo'limi ham mavjud, ya'ni saytni o'yinlarni o'ynab ham pul ishlash mumkin. Ya'ni bu play bosadigan bo'lsak, bu o'zimizga ma'lum va mashhur Mensibolchi o'yini do'stlar. Shunaqa. Bu yerda mamlaka qissa ham bo'ladi, ya'ni avtomatik tarzda ishlaydigan qissa ham bo'ladi. Mana yutkazgan paytda o'zi summani 2 barobar oshiradi va avtomatik tarzda ishlashni boshlaydi. Lekin do'stlar, men bu bo'limda ishlashni tavsiya etmayman, chunki bu bo'limda yutishdan ko'ra yutkazish ko'proq bo'ladi, akalar. Shuni e'tiborga olishingizni so'ragan bo'lardim do'stlar. Shunaqa. Xohlovchilar bo'lsa, albatta bemalol ishlashlaring mumkin, lekin men tavsiya etmayman bu bo'limda ishlashni. Men sarmoyasiz ishlashni maslahat bergan bo'lardim, faqat har bo'sh vaqtingizda kirib yig'ib ishlash do'stlar. Shunaqa. Hozir ayni damda mana 600 ming litoshi yig'ilgan hisobimizda. Bu pullarni men to'g'ridan-to'g'ri Free Litecoin saytiga chiqaraman. Nimaga desanglar, Free Litecoin saytida earn bo'limi bor, ya'ni earn bo'limida biz mana shu saytda Litecoin yig'ib, mana shu saytda saqlaganimiz uchun yiliga 10%dan beradi do'stlar. Ya'ni mana har kuni ko'ryapsizlar, menda 0.10 Litecoin bor. 2648 litoshidan har kuni ustiga qo'shilib boriladi do'stlar. Men kirmasam ham o'zi avtomatik tarzda qo'shilib boriladi va bu saytning o'zida kran bor. Ya'ni bu ham shu, har soatda bir marta kirib, mana bu joydagi captchani terib, roll number tugmasi bosiladi. Mana 905 litoshidan ishlashimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Shunaqa. Xo'p, depozit bo'limiga kiramiz va mana bu kashelok ko'chirib olamiz, orqaga qaytamiz, wallet degan joyga kiramiz va e'tibor beringlar, mana withdraw tugmasi turibdi bu yerda. Bu saytdan bir marta emas, bir necha marotaba pul chiqarganmiz. Mana sayt 100% to'lagan. Withdraw bo'lsamiz, bu yerga chiqarib olmoqchi bo'lgan summamiz va Litecoin kashelogimiz manzili yoziladi. Yozuvga galochka qo'yib, withdraw tugmasini bosamiz do'stlar. Mana pulimizni chiqarishga qo'ydik. Chiqarib olish minimal summa saytda mana 0.005 litoshini tashkil etadi do'stlar. Mana pulni chiqarishga qo'ydik. Mana pendingda turibdi. Bu yerda ham protsessingga o'tdi. Xudo xolasa albatta pul tushib kelishi bilan buni screenshotda Telegram kanalimizda bo'ladi. Telegram kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yinglar. Bu yerda ham bir dona joyib bo'lgan proyektlar, yangiliklar chiqadi do'stlar. Shu bugungi hozirgi qisqacha roligimiz mana shundan iborat edi. Yuqoridagi proyekt haqida o'zingizni qiziqtirgan savollar yoki fikrlar bo'lsa, albatta video ostida izoh qoldirishingiz mumkin. Siz bilan har doimgidek Money Club kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin, boringizga shukrlar. Katta rahmat.